Assalomu alaykum, qadrli o'quvchilar. Siz bilan yana bir bor uchrashib turganimdan xursandman. Aziz bolajonlar, asosiy fanlarni bajarib, charchab qolmadingizmi? Ana endi siz bilan birgalikda siz uchun qiziqarli bo'lgan mashg'ulotlarni boshlaymiz. Aziz bolajonlar, bugun siz bilan birgalikda biz geometrik shakllardan hayvonlar shaklini yasashni o'rganib chiqamiz. Buning uchun bizga kerak bo'ladi geometrik shakllar. Siz shakllar bilan matematika darsida tanishib o'tgansiz. Shakllarni hozir siz bilan birgalikda yana bir bor yodga olamiz. Qani ketdik aziz bolajonlar? Bu qaysi geometrik shakl? To'g'ri topdingiz. Uchburchak. Birgalikda sanaymiz. Avval doira shakli, kvadrat hamda to'rtburchak shakl. Siz bilan biz mana shu shakllardan foydalanib bugun hayvonlar shaklini chiqaramiz. Aziz bolajonlar, sizga mana shu shakllardan foydalangan tayyor hayvonlar rasmini ko'rsatib o'taman. Qani aziz bolajonlar, toping-chi, bu qaysi hayvon? To'g'ri topdingiz. Bu oq ayiq palvon. Demak, biz buni kiyinib olganidan ko'rib turibmizki, ayiq palvonimiz bo'yniga sharf taqib muzda uchyapti. Faqat biz bu geometrik shakllardan hayvonlarnigina yasab qolmasdan, balki qushlarni ham yasashimiz mumkin. Ekranda ko'rib turganingizdek, bu jo'jacha. Demak, jo'ja rasmi. Siz mana shu shakllardan foydalangan holatda ixtiyoriy turli hayvonlarni, qushlarni shaklini yasab chiqarishingiz mumkin. Hozir biz siz bilan birgalikda hayvonlardan birini, ya'ni siz yaxshi ko'rgan uy hayvonlaridan mushukcha shaklini yasaymiz. Buning uchun bizga nimalar kerak bo'ladi? Birinchi o'rinda biz tanlab olishimiz kerak. Siz to'g'ri topganingizdek, rangli qog'ozlar, yelim, qaychi kerak bo'ladi. Birinchi o'rinda bizani bajaradigan ishimiz texnika xavfsizlik qoidalariga amal qilish, chunki biz qaychi bilan ishlaymiz. Hamda sanitariya gigiyena talablariga amal qiling, chunki biz yelimdan foydalanamiz. Ana endi amaliy mashg'ulotni birgalikda boshlaymiz. Qalamni olamiz. Birinchi o'rinda rangli qog'ozimizni ustiga doira shaklini chizib olamiz. Bunda doira shaklini chizishda aziz bolajonlar, uydagi aylana shakldagi har qanday buyumdan foydalanishimiz mumkin. Unda faqat hajmini kichikroq tanlab olishimiz kerak bo'ladi. Hozir men foydalanaman shablondan, chunki menda tayyor doiraning shabloni bor. Rangli qog'ozga doira shaklini qo'yamiz hamda qalam yordamida chizib olamiz. Demak, bu mushukchamizning bosh qismi bo'ladi. Tanasi uchun esa biz avval shaklidan foydalanamiz. Avval shaklini chiqarishda aziz bolajonlar, agar siz qiynalsangiz, doira shaklini qo'yasizda faqat ikki yon tomonidan masofani ko'proq tashlaysiz. Hamda ikki yon tarafidan yarim aylana shaklini qo'shasiz. Bunda avval shakli hosil bo'ladi. Men hozir tayyor shablondan foydalanaman. Aziz bolajonlar, faqat chizayotgan vaqtda avvalni diqqatliroq bo'lib chizing. Ana endi avvalning kichkinasini chizib olamiz. Kichkinasini chizish o'ylaymanki sizga qiyinchilik tug'dirmaydi. Kichkina avval shaklini chiqarish uchun to'rtburchak shaklidan foydalansangiz ham bo'ladi. To'rtburchak shaklini chizib olasiz, hamda yon tarafdagi burchaklarni kesib olib tashlasak avval shakli hosil bo'ladi.
Ana endi mushukchamizning quloqchalarini chiqarishimiz uchun bizga uchburchak shakli kerak bo'ladi. Uchburchak shaklini chizish bu juda ham oson. Qani birgalikda chizamiz. Uchburchak shaklidan 2 dona tayyorlab olamiz. Chizib bo'ldik. Ana endi ko'z qismini chizamiz. Ko'z qismi uchun ham kichkinagina avval shakli kerak bo'ladi. Aziz bolajonlar, mushukning tana qismini biz chizib bo'ldik. Ana endi mushugimizning rang-barangligini yanada jilolashtirish uchun biz oq qog'ozlardan ham foydalanamiz. Oq qog'ozlarni asosiy qog'ozlardan iloji boricha foydalanmaymiz, chunki o'tgan darslarimizda qolib ketgan kichkina qog'ozchalardan foydalansak ham bo'ladi. Mana shu qog'ozchalardan yarim avval shaklini chiqarib olamiz hamda tepa qismiga to'lqinsimon rasmni chizamiz. To'lqinsimon rasmimiz to'lqinlari uchburchak shaklida bo'lishi kerak. Mana bu bizga qo'shimcha detal hisobida kerak bo'ladi. Ana endi mushukchamizning yuz qismidagi aylana shaklni chiqarib olamiz. Bunda biz oq qog'ozdan foydalanamiz. Ikkita doira shaklini chizib olamiz. Ana endi aziz o'quvchilar, chizgan shakllarimizni qaychi yordamida kesib olamiz. Kesish davomida qo'llaringizga ehtiyot bo'ling. Doira shaklini kesib oldik. Ana endi ikkinchi shaklni kesamiz. Aziz o'quvchilar, mana ko'rib turganingizdek, shakllarni barchasini kesib tayyorlab oldik. Ana endi bularni biz hoshiyalangan tayyor qog'ozga yelimlab chiqamiz. Biz bilamizki, asos qismli qog'oz olgan vaqtimizda har doim hoshiyali qog'ozda ishlashimiz kerak bo'ladi. Chunki bu hoshiya mana shu yaratgan buyumimizga yanada ko'rk qo'shadi. Ana endi birgalikda mushukchamizni bo'laklarini birlashtirib yelimlab chiqamiz. Birinchi bajaradigan ishimiz bosh qismini hamda tana qismini yelimlab chiqamiz. Ko'rib turganingizdek, bosh qismiga joy ajratib qolgan holatda yelimlab chiqdik. Ana endi mushukchamizni bosh qismini yelimlaymiz. Oyoqchalarini yelimlaymiz. Ana endi dum qismiga o'tamiz. Dum qismini ham yelimladik. Mushugimizning og'iz atrofini yelimlaymiz. Ikkita doira shaklidagi kichkina qog'ozimizni og'iz qismiga qo'yamiz. Ko'zini yelimlab olamiz. Ko'zni qorachig'ini chiqarish uchun aziz bolajonlar, qora rangli qog'ozdan foydalansangiz ham bo'ladi, yoki bo'lmasa qalam yordamida bo'yab qo'ysangiz ham bo'ladi. Mushugimizni yanada go'zal qilish uchun qorin qismiga oq rangda ishlov beramiz. Hamda dum qismiga ham mushukchani chiroyli ko'rinishga keltirish aziz o'quvchilar,
Bu o'zingizning fantaziyangizga havola. Aynan ekranda ko'rib turganingizdek, uni bezatishingiz shart emas. Aziz o'quvchilar, diqqatingizni ekranga qaratishingizni so'rayman. Hozir men tayyorlagan mushukchada siz qanday kamchilik topdingiz? To'g'ri, uning ko'rkiga ko'r qo'shib turadigan mo'ylovchalari qolib ketdi. Mana shu mo'ylovchalarini biz qalam yordamida chizib qo'yamiz. Mana aziz o'quvchilar, geometrik shakllardan yasalgan mushukchamiz ham tayyor. Yana biz geometrik shakllardan biri bo'lgan konus shaklidan figurali hayvonni ham ishlab yasab chiqishimiz mumkin. Buning uchun bizga konus kerak bo'ladi hamda geometrik shakllar. Bugun siz bilan birgalikda biz ekranda ko'rib turgan tulkingizni hozir yasaymiz. Buning uchun bizga kerak bo'ladi karton qog'oz. Ya'ni tulkini rangi olov rang bo'lganligi uchun olov rangli karton qog'ozini tanladik. Aziz o'quvchilar, biz konus shaklini chiqarish uchun ipdan foydalanamiz. Ipning bir uchini qalamga bog'lab olamiz hamda qog'ozimizning burchagiga ikkinchi uchini qo'yamiz. O'lchayotgan vaqtimizda birinchi nuqtadagi ipni qo'limiz yordamida bosib turamiz. Ikkinchi qo'limiz bilan bog'lab olingan qalamni harakatlantiramiz. Mana biz konusni aylana shaklini chiqarib oldik. Mana shu chiziq bo'yicha qaychi yordamida kesib olamiz. Demak, kesib oldik. Yon tomonlarini birlashtiramizda hamda yelimlaymiz. Mana shunda konus shakli kelib chiqadi. Karton qog'ozni yelimlash sizlar uchun qiyin bo'lishi mumkin. Aziz bolajonlar, onajonlardan, opajonlardan yordam so'raymiz. Yoki bo'lmasa uyda steplaringiz bo'lsa, stepler yordamida mustahkamlab qo'yishingiz mumkin. Mana konusimiz tayyor bo'ldi. Mana shu konusdan darsimizning boshida ko'rsatib o'tgan geometrik shakllardan foydalangan holatda tulkichamizning bosh qismini, qo'lchasini hamda dumchasini kesib olamiz. Siz ko'rdingizki, qaysi shakllardan foydalanyapmiz. Bu yerda oval shakli hamda uch burchak shaklidan ko'proq foydalandik. Mana shunday qilib geometrik shakllardan biz hayvonlarni applikatsiya ko'rinishida hamda figurali ko'rinishda yasashimiz mumkin ekan. Aziz o'quvchilar, biz hosil qilgan konusdan ekranda ko'rib turgan tulkicha shaklini keyingi mashg'ulotimizgacha yasab tayyorlaysiz. Mashg'ulotni bajarish davomida texnika xavfsizlik qoidalariga albatta rioya qiling. Mashg'ulotni bajarib bo'lganingizdan keyin qo'llaringizni yaxshilab yuvish yodingizdan ko'tarilmasin. Shuning bilan bugungi mashg'ulotimiz yakuniga yetdi. Keyingi mashg'ulotda uchrashguncha xayr, salomat bo'ling.